Sani Brend Rayidagi qizmidingiz, billionlar reklama qiladigan? Shunaqa zo'r chiqib olasiz ekan. Aytgancha, sizni rosa hammaga o'ynash qilib qo'yishadi. Keyin o'ylab qolaman-da, nimaga bu hammaga o'ynash bosadi, nima qilib sotib kechqurun 2da tirnoq qilib o'tiribdi. Qiyin sizga ham. Mr. X o'ynashi deb aytishdimi? Rosa yalinar ekansiz a unga, narsalar jo'nating, menga qilib bering deb a. Tavba. Просто hammani отметка sida ko'raman-da, ko'rinmaydigan qilib отметка qilib qo'yishadi-da. Menga ham jo'natganlar. Yaxshi odam. Keyin aytaman-da, bunaqa bavachi bo'lsa nima qilib съёмка larda yuribdi, бельё do'konlarda deyman-da, endi kechqurun 2-3gacha ishlamaydi-ku endi. Ha, yoki siz harom haromga, halol halolga-da uyga-da, to'g'ri? Yaxshilik.